Qanday, to'y charchoqlari chiqdimi? Rahmat, o'rtoq. Singlimni ham uzatib oldik, xudoga shukur. Ko'z tegmasin. Mani singlim qaytib keldi. Nima, tinchlikmi? U oilada yashamas ekan. Sabab bormi? Sababi bor. Bizani singlimizni orzu havaslari katta-da. Har oy chet elma chet el yurishlari kerak ekan. Qaynana, qaynotani xizmatlarini qilishi kerak emas ekan. Erkin yashashlari kerak ekan. Eri bechora oyiga 4000, 5000 dollar topishi kerak ekan. Qayerda bor bunaqa hayot? Nimalarni orzu qilyapsan san? Mana Instagramda hamma shunaqa yashayapti, eplayapti-yu deydi. Chuqur o'ylama, o'rtoq. Yaxshi bo'lib ketar. Yaxshi bo'lib ketar. O'rtoq, bilasam, mani singlim orzu havaslarini o'zini o'yladida, mani o'ylamadi. Baraka topsin. O'ylamadi.